Bizga endigina qo'shilgan muxlislar uchun yana bir karra assalomu alaykum degan holda ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Barcha joylarda shu kunlarda maktabga yangi o'quv yiliga bo'lgan tayyorgarlik qizg'in ketmoqda. Ayniqsa, bu yil ta'sis etilgan, bu yil kelishi majbur bo'lgan maktab formasi ustida odamlar bosh qotirishmoqda va farzandlarga ushbu formalarni bozorlardan tanlab olib berishmoqda. Kelinglar, bugun biz Munavvar kun dasturida yangi o'quv yiliga bo'lgan tayyorgarlik va maktab formasi haqida suhbatlashamiz va studiyamizga kelgan mehmon bilan tanishamiz. O'sh shahar bilim berish boshqarmasining usulxona boshchisi Abdurashid aka Mirzayev studiyamizda mehmonlar. Abdurashid aka, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Ishni boshlab oldinglarmi? Yangi o'quv yiliga qarata sizlarda ishlar bir oy avval boshlanadi menimcha. Dam olib kelgan bo'lishlar mumkin. Keling, birinchi savolim, o'sh shahrida 50 dan ortiq maktab bor. Bularning barchasi yangi o'quv yiliga to'liq tayyormi? Avvalambor tashrif kelishi uchun juda katta rahmat. Darhaqiqat, shahrimizda davlat miqyosida 54 ta maktabimiz bor. Undan tashqari 30 ta bolalar bog'chasi bor. Har yili yangi o'quv yiliga boshlashda, endi aytaylik 2015-2016 o'quv yili deymiz-ku, lekin shu o'quv yiliga tayyorgarlik bizda may oyidan boshlangan. Sababi may oyidagilar bilim berish boshqarmamizning boshchisi Qushtabek Kimsanovichni nomidan buyruq chiqadi. Buyruq asosan shu yangi o'quvga tayyorgarlik haqida bir qancha ish chora ko'rilgan. Ulardan birinchisi shu bilim beruv dargohlarini 2015-2016 o'quv yiliga tayyorgarlikni qabul qilish. Shu ish chora yuzasidan mana biz iyul oylarida barcha maktablarimizni, bola bog'chalarimizni yangi o'quv yiliga tayyorgarlik qabul qildik. Hozirgi kunda bularning barchasi tayyor deb aytishim mumkinda. Barchasi tayyor. Barchasi qabul qilindi. Hatto shu komissiya vakilida aytaylik, bilim beruv bizdan tashqari har xil vakillarimiz bor. Aytaylik, bu qishki tayyorgarlik haqida testni vakili bo'ladi, teplosnabjeniya vakili bo'ladi, pajarilar vakili bo'ladi. Ular bilan birga aytib yurib, ular bilan qabul qil desak bo'ladi. Hozirgi kunda maktablarimiz tayyor. Ayrim maktablar hali ham ko'mir bilan sizlarda maktablar bormi? Bularga ko'mir masalasi. O'rinlari savol bo'lyapti. Endi ko'mir masalasi deganda biz avvalambor ko'z oldimizda kuz-qish oylariga tayyorgarlik haqida bo'ladi-da. Kuz-qish oylarida albatta bizning shahrimizning meriyasining atayin bir qarori bor. Shu qaror ostida ish olib boramiz. Hozirgi kunda bizda testdan tashqari yoki mana teplosnabjeniyadan tashqari maktablarimizning o'zida yoqiluvchi, ko'mir bilan ta'minlovchi maktablar bor. Bular 4 ta maktab va 2 ta bola bog'chasi. Yiliga bu dargohlarimizga 280 ming yaqin ko'mir olinadi. Hozirgi kunda bularning o'zi o'txonalar tayyor, lekin ko'mir masalasida biz avvalambor sentyabr, oktyabr oylarida olib kelinadi. 20 avgustda tender o'tamiz. Xudo xolasi shu tenderdan keyin ko'mir tashib boshlanadi. Menimcha shu kuzga yaqin kelgani ham yaxshi bo'lsa kerak, chunki ko'mir sifatida to'g'ri. Uning ustiga kunlarda juda issiq bo'lyapti. To'g'ri, to'g'ri. Xavfli hamdir. To'g'ri aytasiz. Mana o'tkazlar bu savolingizga javob qatori aytay. Oldingi yillarda bir yoz oylarida, iyulda, avgustda kelishlar ekan, shu kuz qish mahalliga chiqamiz. Sentyabr oyida haligi ko'mirda sifat o'zgarib, hattoki tutashga ham sodir bo'ldi. Shuning uchun biz sentyabr oylarida to'la tushunishga ega bo'lamizda. Ko'rsatuvimiz boshida aytib o'tib ketdim. Bu yil mana salkam 2 yildan beri yangi maktab formasiga o'tish jarayoni bo'lyapti va bu yil yangi o'quv yilidan boshlab bu majburiy ravishda deyildi. Shu haqda ham qanday ishlar olib borilyapti va nimalar qilinmoqda? Avvalambor endi formaga o'tish degan savolda atrofida bir qancha tushuncha borda. Nima uchun o'tish kerak degan savolni qo'yish kerak. Bir mahallar, mana biz ham o'qigan mahallarda hammamizda bir xil forma bor edi. Maktab formasi, ya'ni oq ko'ylak, qora. Keyingi davrlarda mana bilasiz, ayniqsa shu maktab ilm dargohlarida forma problemasi ham yuqori ko'tarildi. Sababi o'quvchilarimiz orasida ijtimoiy tomondan teng emas oiladan chiqqan o'quvchilarimiz kiyinishi o'zgacha bo'lib qoldi. Demak, yaqqol ajralish paydo bo'ldi. Ya'ni bu Yevropaga hissiyot tug'ilgan bir kiyimlar kiyish boshlandi. Albatta, bu bizga noqulaylik yaratgan.
Shuning uchun ham ota-onalarni o'zini talabi binoni bu savol ko'tarilganda 2-3 yil oldin. Mana siz ham bilasiz, bunga ko'proq o'tgan yil to'xtaldi, sababi hattoki hukumatimizning 2011 yildagi postanoviyasi ham bor. Именно maktablardagi o'quv formasi qaralsin deb. Bizning qonunimizda, bilim beruv qonunimizda bor 10-bo'limida o'quvchilar formasi bo'lsin deb. Hattoki mana 2013 yili bilasiz, prezidentimiz mana himoya qilish sovetida ham, sovet oboronida ham shu o'quvchilarning formasi bir qadar nazar tashlangan savollar qo'yilgandi. Shuning uchun mana o'tgan yilda bizning bilim beruv ministri tomonidan alohida ota-onalarni talabiga binoan yetik-yetik dizaynerlar chaqirib olib, shu o'quvchilar formasi qabul qilinganimda. Boshlang'ichga alohida bir ko'rinishda 5-sinfdan 8-sinfga alohida bir forma va yuqori sinflarga alohida. Endi mana bu qarorni biz o'tgan yili bizning boshqarma boshlagan. Ayrim maktablarimizda, aytaylik 20-chi maktabimiz, Razot maktabida buni o'tgan yili bajarib, mana boshlang'ich to'la bir xil formada yuribdi. Buni mana bu yil qo'lga olib, ayrim maktablarimiz to'la o'tadi boshlang'ichlari. Keyingi toifadagilarimiz ota-onalarning ko'magida qo'llashi bilan sekin-sekin shuni amalga oshiramiz deb o'ylayapmiz. Bu haqda yana to'xtalamiz. Maktab umumiy forma tiktirish uchun birorta bir chevarxonaga o'zi bir buyurtma berib tiktirsa bo'ladimi yoki albatta hamma ota-ona bozordan olish shartmi? Endi bu savol ko'proq ota-onalarga ko'proq bog'liq. Sababi biz boyagi aytgan dizaynerdagi rang shundagi tikilish sohlansa biz talabimiz bir, shu kiyish kerak. Lekin biz ko'p maktablarimiz bor, o'zaro ota-onalarning ko'magi orqali shu shvedlik sexlarimizga zakaz berib, shuni talabni qo'yib tiktirishyapti. Sababi avvalambor ularda shu narx ham ular qiziqtiryapti, sifati ham qiziqtiryapti. Bizning talabi haligi ministrlikdagi talabiga javob beradigan forma bo'lsa shu. Men aytmoqchi bo'lganim, meni o'g'lim farzandlarim o'qiydigan maktabga qish oylarida, o'tgan yili, deylik, yanvar oyida, bu yilning yanvar oyida o'sha tikuv sexi xodimlari kelishib, har bir bolani o'zicha razmerga olib, tikib ketishib, 2-3 oyda hamma yana formani olib keldi. Biz shu mart oyida yangi formani olib bo'lganmiz. O'sha formani kiygizib maktabga chiqaramiz ertaga 1-sentyabrda. Juda yaxshi. Bu yaxshi ko'rinish ekanda tikuvchilar o'zlari keladi, tayyor razmerda oladi o'lchovda, yana o'tta o'sha. Bu juda ham yaxshi. Bu ota-ona uchun ham qulay, sababi bir razmer katta bo'lsa ham o'quvchi o'zini noqulay his qiladi yoki kichik bo'lsa ham noqulay his qiladi. Shuning uchun shunaqangi vakillarimiz kelib joyida o'lchab shu mos tiktiradigan bo'lsa bari shu yaxshi bo'lsa kerak. Yaxshi. Yangi forma bahosi qanday? Ko'p bolali oilalarni qoniqtiryaptimi? Buni kim nazoratga oladi? Masalan, biz o'sha yanvar oyida pul to'laganmiz 1,5 ming so'm. Hozir 1700dan 2100 so'mgacha qoldi va maxsus buyurtma bilan tikilganlari 3000 so'm ekan. Endi nazoratga kim oladi degan savolga javob berish ojizlik qilamiz, sababi shuni tikilishini nazoratga olinsin degan birorta bir qonun yoki buyruq ko'rmadik. Lekin bizning talabimiz shu boyagi dizayndagi aytgan narsa 1-4 rangi ham materiali ham shu talab bir xil. Lekin narxni ko'proq shu ota-onalarni komitetiga biz tayanyapmiz, sababi ular bilan ota-ona birgalikda zakaz qilyapti. Qanchalik narxi past bo'lsa, bu ota-onaga qulay. Shuning uchun biz ota-onalar bilan yordam bilan ish olib boryapmizda. Yaxshi. Keling, bizni xabarlar bo'limidagi hamkasblarimiz bu haqda bir lavha tayyorlashgan, shuni birgalashib tomosha qilaylik. Maktab o'quvchilarining o'rtasida bilim tomondan emas, kiyim tomondan bir-biridan o'taman deyish kuchaygan. Shunga ko'ra bilim berish ministrligi tenglikni yo'liga qo'yish maqsadida umumiy formani kiyish tartibini amalga oshirdi. Bu yildan boshlab boshlang'ich sinfning o'quvchilari umumiy maktab formasini kiyishlari kerak. Yangi o'quv yilidan boshlab biz boshlang'ich klasslarning o'quvchilari millatli turda deb aytib chatamiz. Al emi yuqori klassning o'quvchilarini ularda dag'i mumkinchiligining barincha jasab, oqrindik bilan to'liq o'yda maktab formasini o'quvchilari o'tadi degan
ишеништи турабыз. Киелиши шарт дейилген формага базы ата-аналар каршы болушмакта. Уларнинг бири 4 балалы Гүлнара Кулкожоева. Форманы алган билан яна башка кийимларны хам сатып алышка тогры келадими деп икиланмакта. Эми 1700 сомду форма даям эле акчасына даңгелбеген материал болуп атпайбы бул. Биз бир форманы алып берип коюп, бир жыл бою эле жууп-жууп кийгизе албайбыз ал форманычы. Эми экиден алып бериң ийин десең, 3500 пулду 1500 зорго таба чыккан, ону кайдан табышаттар? Эгер 1000 сомдун тегерегинде болсо, запас менен алып берип кийгизсек болот эле. Эми көпчүлүк атаң эле каршы чыгып атышаттар, эми айласы жок, балам бирөөнүн баласынан кем калбасын деген максат менен алып берип кийгизип атышаттар да эми. О шахрыда умуми форма 3-те цехта буйрутма билан гана тикилмокта. Нархы сыфатыга көрө аныкланган. Тикүү цехинин рахбары базы ата-аналар кымбат газламадан буйрутма берсе, базылары арзонларыны хохлашын айтады. Кандай баада тигип атасыңар, кандай кезимде тигип атасыңар, жаңы окуу жылында кандай форма кийишет, сапаты кандай болот деп бир дагы чиновник келип кызыгып шуга чейин бир өзүн билгизген жок. Тигүү цехтери бул билим берүү тармагына баш ийбеген өз алдынча тармак. Биз аларга буйрутма берүүчү боло алабыз. Ата-энелер, мугалимдер жана билим берүү башкармалыгы биз бир багыттагы адамдарбыз, үчөөбүз. Үчөөбүздүн максатыбыз тең балдарыбызды мектеп формасына өткөрүү. Мектеп формасына өткөрүүдө буйрутма берер алдында биз каалаган форманы тандашыбыз керек. Болбосо 3000 сомдон алып атса, алар 4000 сомдон кылгысы келет. Себеби алар сатуучулар. Мусабакада танлап алынган умуми форма 1700 сомдан 2100 сомгача баholanadi. Базы мактаблар мазкур формаларны тиктиришмокта. Бунинг сифаты өзгөчө болуп, ушбу жойда ар бир мактабнын өз логотипи жойлаштырылады. Нархы 3000 сом. Умуми форманы кийилиши шарт деген билан теңсизлик бартараф боладымы деген савал пайда болады. Базы тахлилчилер умуми форманы нархыны бирдей кылмаса, көзленген максат амалга ашмайды дейшади. Мынау кездеменин түрүн тандаш керек. Ушул фасон менен мынау баадан ашпай тургандай деп мамлекет өзү конкурсга беретет, закупканы тендер аркылуу өткөрүп койсол бул маселе чечилет. Мектеп окуучуларынын умумий формасы боюнча конкурсунун 9-та финал иштирокчуларынын эскизлери авал эл овозуга коюлган. Иштирокчуларга SMS билдирүү ва интернет сайтлары аркылуу овоз берилип, эң көп овоз алган форма танланган. Унга көрө умумий мектеп формасы ок, боз, тоқ қызыл ранглардан иборат болып, галстуклариге милли ойма түшірілген эмблема қойылген. Бахасы оқучыларге 1700 сомдан 2100 сом кеча. Оқытучылар үчін есе 2500 сом деп анықланген еді. Рано Назарова, Адина Досымбетова, Эдил Эгенберді улы, Интымақ. Көрсөтүүбүздү давам эттирабыз. Абдыраш аке, мына азыркы лавхада тахлилчи ва тикүү цехи рахбарынын бир этирозлуу сөздөрү айтылды. Цех рахбары биз эч ким келип текшермейапты деди. Тахлилчи болсо буну давлат толук менен назаратка алыш керек. Битте фабрика тиксе жакшы болорду. Бир сыфаттуу материалдарды, газдамаларды тиксе деген сөз айтылат. Эми биз ошто айтышча азыр 3-та же 4-та жерде тикилебиз. Таласта, Бишкекте, ар кайсы жой-жойлорда тикилип атканда, бунга сиз эмне дейсиз? Энди бир тамандан баягы тахлилчини жапыда ҳам жон бор, сабаби давлат ўзи назорат қилса, демак, қандайдир бир тендер оркали, қайсы бир сехларимизга буйрутма берса, шу сехларимиз, шу ўқувчиларини қондирган даражада сони жиҳатдан, сифат жиҳатдан бозорга апшиб берса, у жуда ҳам яхши. Чунки ата-она түшүп, хоолаган размерни тандап алса, кидирип көрсө жойда, унда жуда ҳам яхши. Лекин ҳозирча бу амалда болмайапты, унинг үчүн ҳозирча шу ёрдамчи швейный цехлар билан хизматга мажбур бўляпмиз. Энди ўша тикүү цехи раҳбари айтат, биз эч ким келип текшермейапти деп. Албатта туура, ҳозирча текширүү үчүн мен боя айтып өттүм, алоҳида бир қонун ёки буйрук чыккан йўк, ким текширади деган. Hozircha bizda boshqarmalikka buyurtma kelgan yo shu garovni vakillari borib tekshirish kerak deydi yoki boshqa bir nalogi sistema unaqa buyurtma yo'q. Agar bo'lib qolsa albatta ularni ham nazoratga olsa kerak deb o'ylayman. Xo'p, yana lavhadan kelib chiqqan savol, nega faqat bu yil boshlang'ich sinflar uchun majburiy, kattalar esa bunday emas degan qarorga kelindi?
Енді азыр бұл сауалге тола жауапты менімше, шы хазыр көрсетілген сюжетте ана ханымызы сөзден жауап алысы болады. Сағапы айлым бір ойлелерді керек болса, үштеден, төттеден, яки бешеден фарзан оқушы мүмкін. Шынларды қысапке алып, азырше башланы сынтарда тола мәжбүр дейліш керек. Лекен имкөне қарап, ата-аналарды көмі яркалы, албатта ортаңшы басқышта ва юқары басқышта хам секен амар яқшылады бұл. Сабапы бұл форма, бая башта айттым, форма көп нәрсені хал қылады. Авалан бар, мұна іштимай тейнінде ұмма юқатады. Авалан бар, бұл ікінісден форма бұна оқушы отырса, дәрсті өтәйткен оқушыларымыз, оқытушыларымыз ең асан болады, олеймен. Бұл басқышы бір көрініш, олеймен да. Лавхада башқача рәңдегі үсі башқа бүйітмі берген мәктәбләр қан бар екен. Біз журналистіміз өші форманы алды кәпіл өтті. Хар бір мәктәб өзі қақылеген рәңді үсі башқа бүйітмі бері алады ма? Йо, авалан бұр бұлна тұры деп өлемі, сәбәпі мен айтып өттім. Бұл рәң білін көрінішті алақыда мақсыз тендір өтіліп, конкурсы илан қылып өткейді мәне министрлік қашыда қабыл күлінген рәң ва қабыл күлінген форму бар. Шыны әлбәтті әмәл яқшырышымыз керек. Өшәк, мәне сіз аз алып? Мені алдымда мәне қошап кейемен, әттәйін сізге мәне көрсетейдіп, башлағыз сіз үшін мәне әлі құда рәң білін. Қызыр? Қыз барды ой дейміз, мәне барды ой сетейміз, жилет дейілді. Ақ көне әлі бір қылды. Ондан тәшкер мәне көрініштіріпті бұл 5-ші 8-ші сынып оқушыларымызге. Яны құт үшіндей. Тевасы бар досетті кәстім болады, басы әлбәтті мәне юбқа боламшын болады мұ, бұл күдіран ерәйінді. Ва үкары сынфымызда, мәне көріп тұрпсіз, үкары сынфымызда тевасы күдіран кәстім, жилеті болады, ва тайы қора рәңі көрінішті болады. Бұны әлбәтті біз әмәл яқшырышымыз керек. Мен айтмақшы болгенім, башқаша менімше сияқ рәңге оқшыген рәңдегі костюм үшінді көрдім. Бұл біздәліге ұшта лицейлеріміз барды көр? Сема, Себат деймі ұшымыз сіз. Әлбәлден бір башқаша кейім кейін шәрді, үшінші оқшыгенлер үшін тікілі әптім. Бұл болшы мүмкін, бізді дәвләттен тәшкәрі бұл құсуси мәктәптеріміз бар, әйе олар ұзар қабыл кейін бұл бұл екінші метрас қыла алмаймыз да. Яқшы, қолы кәлті ва көп балалы айаларға көмек көрсәтіш назары тұтылы әптім. Енді дәвләт тамандан алақыда көмек көрсәтіш деген сәбәпіміз мәсі жоқ көрініш. Лекен біз мәктәптің етекшілерге, ата-аналарды комитетіні рәйістері арқалы ішілі бағыр еппіз. Мәселен, әйтегі бір мәктәп, бітәсі швейнің сейхке 100-ті, яки 200-ті форма заказ қысы, әлбәтті шу швейнің сейхнің рәйісі қам жауапке арылып, шу мәктәптеге шу қолы ярдамы мұқтаж айлы үшін бекерге берішке разы болады. Бұл әмәне біз әмәлді көр еппіз да. Демек, бұны әмә үдәдәсі болар екен. Яқшы. Әйрімлер, әлбәл, сіз білен біз кейген ақ ва қора формаға қайтсе болмасынды, шынаққа кейсе болмасынды деген сөздерді, тәкліфлерді айтыш епті. Бұны қа тәкліфлер сізлер ең кейген ма? Лекен, менімше, бұл формаға тәләп болмасты, қачан ең, қачан ең, шы біз әкен, атаманда тәләп көйген ақ көне емінің қорашын кейгенді, бұл ехтияш болмасты. Демек, шыны әм әмәл яшымайын үшін, байығы тексіздік болған үшін, қолда бар атаманларды, фарзантары ұмыман, шы қорашын дейім кеймесін керек болса, қымат бақашымдар кейіп келіші, бұл көрінішті алдың алды үшін, дәвләт тамағында қылынекен бұл шары деп ойлаймын да. Шыны үшін бұл қанек форма өтіш керек. Мәлі енді өші форма мәжбүрі кейіш айтылыпты. Енді бізді харқыл кейініп өргеніп қалдық да. Дұрым, оқушыларымыз, фарзантарымыз харқыл кейініп өргеніп қалды. Енді бір дәнеге бұл форманы кейгісі кемегенлер, кейдіргісі кемеген ата-аналар болушы мүмкін де, өшенде оқушыларға бір мәктәп тұрманда бір чары көріледі ме? Оқытушыларға үшінде бір чары көріш имканы бар ма? Чары көрі алады ма олар? Енді чары көрі де алады, фақат кенде түшінтіріш арқалы. Ата-ананы керек болса, шу білім бері дарияғы тәкіліп қылып, өтілеткен дәрс қаналарын көрсетіш керек.
Форма киев дарс отрегенда окупич ханак озлык склады его, форма с отреген ханак склады. Шунады көрген отаны менің ичі албатта давлат сиясатын қолдайды болема. Яхшы. Мана яқында баш вазырымыз Темір Сариев тамандан бір нәрсе елан қылынды. Мәктәблерді қызларге ромал ора бүрішке рәсми рұқсат берілді. Ромал фақат, хиджаб емес. Avvallari talashga tushgan ro'mol masalasiga shu bilan nuqta qo'yildi deb o'ylaysizmi? O'ta bir o'rinli menimcha bizning premyerimiz tomonidan to'g'ri vaqtida qilingan narsa bo'ldi, sababi o'quvchilarimizga ro'mol bilan darsga o'tirish. Lekin siz ham taklif etdingiz bu hijob emas deb. Shu kungacha o'quvchilarimiz qizlarimiz orasida shu ro'mol bilan kiygan o'quvchilarimiz bor edi. Hech qaysi rahbar yoki o'qituvchi uni دست محل دا باشین نیست یعنی سوز بوم میگن. آشته. آه. شاخ ما زده. لیکن طلب کیم نس شو رومال صفاته شو ایلاج باری که برخی تازه آبک کردنش دیگر نس. شونو کوشان بچه بیرون ده. لیکن ناتور شون که لب رو حجاب دیان سوال اونو مکتب میزن با حجاب کردنش یخ شاخ ما زده. او شهر ده حجاب مثلا اونو متوترش کم ممکن نس. فقط اش آبک رومال. آبک رومال ده چرالی کیلیان ده. Bunga ruxsat. Bunga ruxsat beriladi. Endi shu maktab formasi. Lekin yana bir shunday bir ta'kidlash kerakda. Har bir maktabda o'zini kerak bo'lsa ustavi bor-da. Shu ustav ham shu bizning bilim beruv qonuniga asoslanib ustav tuzilgan. Lekin ustavda o'quvchilarimizning formasi shu darsda yolg'on bosh tursa, o'tirish desa, shu ustavda bajarishga majbur ota-ona ham, o'quvchi ham. Demoqchiman, o'quvchi dars mahalla kelib, boshida ro'molda yechib, darsda o'tirib, keyin darsdan keyin o'rashi mumkin. Bu qonunda ustav ko'rsatilgan. Demak, ustavda bular bajarish shart. Shuni ham bir nazarga ilib ko'rishimiz kerak. Shunaqa bir qator yana bir o'zaro yana tortishuvlar bo'lishi mumkin. Bunga menimcha yaqin oralarda nuqta qo'yilib, mana premyer ministrimizning so'zlaridan keyin yana bir qator kerak bo'lsa bir ustavlarni yangilash kirishi to'g'ri kelishi kerak. To'g'ri. Endi o'sha maktab formasiga haqidagi mavzuga bir nuqta qo'yish sifatida maktab formasi bilim olishga ta'sir etadimi yoki unchalik ahamiyatga ega emasmi degan savolni beray va bu mavzuga nuqta qo'yamiz. Avvalambor o'quvchini darsda forma bilan o'tirishi juda ham yaxshi. Eksperiment qatori oddiygina misol aytaylik, bir sinfda teng yarim bir forma bilan o'tirsin, teng yarim formasiz o'tirsin. Teng yarim forma o'tirgan albatta formasiz o'tirgan o'quvchi bilan bir boshqacha ko'z nazari tashlashi mumkin. Yoki hamma formada kelib, orasida bitta o'quvchimiz boshqacha rangda kelib, boyagi aytgan ota-onasi qo'lida bor bo'lsa bir chiroyli kiyintirib qo'ygan bo'lsa qimmatbaho narsani kiydirsa hamma o'quvchini fikri buziladi shu o'quvchini ustidagi kiyimiga baho berishdan band bo'ladi darsda umuman chalinib ketadi shuning uchun men o'ylayman darsdagi forma avvalambor darsning o'tilishiga o'quvchining darsni qabul qilishiga va bilim sifatini oshishiga yordam beradi shuning uchun to'g'ri siyosat forma o'tishimiz kerak Rahmat katta. Biz ko'rsatuvimiz odati bo'yicha bir ko'rsatuv ichida ikkita sahifa ketish kerak. Keling hozir navbatni yumor sahifasiga beramiz va o'rishlik qiziqchi Shuhrat Azimov handalaridan tomosha qilamiz. Marhamat. Sudlanuvchi Parfiyev. Turing o'rningizda. Ali sud haqiqat talabdordir. Osh, men tayyorman. Sudlanuvchi Parfiyev. Labe. Nega xotiningizni qora qozon bilan boshiga soldingiz? Endi hurmatli sudya janoblari, meni xotinim yotadigan uyimizda spalniyda qo'y boqadi. Qo'ydi hidi chiqadi. Uxlolmayman. Kechasi bilan ba chiqadi. Axir yotadigan uyda qo'y boqmaydi-yu. Qaysi jinni boqadi? Ay endi xotiningizni bu qiladigan ishida. Forchkalarni, oynalarni ochib uxlasangiz ham bo'laveradi-ku. Ha, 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 ha,
хо читтан бол. Ой, чики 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 там. Э, адамлар, келе милет иллер доволилар. Милетсиз автобусга чыкшу. Ой, чики хо читтан бол. Ой, чики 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 чики. Ассаламу алейкум. Дабрачка. Э, ва алейкум ассалам. Үкен. 555-чи автобус Qashqadaryoga boradimi? Chotto qolayiz ikkiga boradi. Cheres Qashqadaryomi? Yaxshigina kulishib oldik-a. Ko'rsatuvimiz davom etadi, qadrli muxlislar, va bugun biz yangi o'quv yiliga bo'lgan tayyorgarlik mavzusida suhbatlashyapmiz. Studiyamiz mehmonini yana bir karra eslatib tanishtirib o'taman. O'sh shahar bilim berish boshqarmasining usulxona boshchisi Abdurashid aka Mirzayev, yana bir bor studiyamizga xush kelibsiz. Mana yangi maktab formasi haqida suhbatlashdik, endi boshqa mavzularda suhbatlashamiz. Yaxshidan mehnatga hamdan deyiladi. Farzandimiz agar mabodo o'qishda ozgina oqsoqlasa, biz birinchi navbatda o'qituvchini, murabbiylarni yomonlashga, ayblashga ustob ketganmizda, shunaqa haqiqat qilamiz. Muallimga yaratilgan shart-sharoit va uni qanday dam olganligi bilan hech kimning ishi yo'q. Muallimlarimiz qanday dam oldi? O'qituvchilarimiz yangi o'quv yiliga ruhiyat tomonidan ruhan bir tayyor. Sihatgohlarga bir yo'llanmalar berildi. Albatta, bilim berish, ya'ni o'quvchilarimizning ongi yoki bilim olish qobiliyati ko'proq o'qituvchilarimizning dars berishiga ham bog'liq. Lekin qaysi o'qituvchi dars yaxshi berib, qaysidir o'qituvchimiz yaxshi aytmoqchi, yaxshi namoq kelsa, ta'til mahalli yaxshi bir kuch to'plasa, albatta yangi o'quv yilida bu albatta o'zini hosilini beradi deb o'ylayman. Bu yilga ham mana bizning kasaba uyushmamiz bor. Ular tomonidan albatta o'qituvchilarimizning ko'pchiligi nafaqat o'qituvchi kerak bo'lsa, bolalar bog'chasi ishlaydigan bizning vaspitatorlarimiz ham, murabbiylarimiz ham iskolga borib, es olib kelishdan olib kelishdi. Demak, bu ularga o'qituvchilarga ko'rsatgan bir yordam qatori. Endi shu o'rinda o'quvchilarni ta'tili qanday yo'l? O'quvchilarimiz uchun ham men o'ylayman, har yildek mana shahrimizning meros tarafidan pul masalasi shechilib, bu yil 16 maktab qoshida maktab lagerlari ochilgan. Bu yerga 640 nafar o'quvchimiz ko'proq shu ijtimoiy tomonidan yordamga muhtoj oilalar tomonidan bolalar qabul qilinib, bekar dam olib ketishganda 640 o'quvchimiz 10 kun shu maktab qoshidagi lagerlarda yaxshi es olishdi. Undan tashqari bizni mana jetkinchi lagerimiz bor, bilasiz, shu 50 nafar shu yordamga muhtoj o'quvchilarimiz ham bepul shu yerlardan dam olib kelishdi. Shu ham bu davlat tomonidan yordam bo'ldi. Yaxshi. Endi mana iyul oyida yosh qutqaruvchilar tanlovi bo'lib o'tdi. Bu xalqaro tanlovda tanlovga bir bizni o'quvchilarimiz olib borsa, siz bir yetakchilik vazifasini bajardingiz. Keling, shu tanlov haqida bizga bir ma'lumot berib o'tsangiz. Qanday o'tdi? Qayerda o'tdi? Nimalar bo'ldi? Nechinchi o'rinda oldik? Bu juda ham yaxshi savol. Avvalambor shu respublika miqyosida Qirg'izistonni bayrog'ini Qirg'izistonimizni kerak bo'lsa bir xalqaro darajada himoya qilish, o'quvchilar orqali himoya qilish bir mas'uliyati menga, shuningdek men bundan xursandman. Sababi avvalambor xursandchilik bo'ldi va kerak bo'lsa bu bir aytaylik shuni oqlay olamanmi degan shu savol yuragimni tiradida. Mana Storaytis bu Belarus shahrida 8 fevraldan 20 fevralgacha bo'ldi. Bu xalqaro festival konkurs deymiz. 15 ta dunyodan 15 ta davlat qatnashdi. Ular orasida mana Italiya deylik, Polsha davlatlari, kuchli davlatlar, mana Belarus o'zi bo'ldi, Rossiya bo'ldi. Kerak bo'lsa bir sekund, bir daqiqa ham Qirg'izistonimizning shu yuqori pog'onaga chiqish chiqmasligini hal qiluvchi daqiqalar bo'ldida. O'ylab keling, bir sekund deganda bizning shu yerda turgan olib borgan trener va meni ham holatim o'ylab ko'ring. Shu bir sekund shu kurashgan kunlar bo'ldi. Kerak bo'lsa shu festivalga bizni shahrimizda tayyorlamagan umuman boshqacha mashg'ulotlar bo'ldi, chiqishlar bo'ldi. Shu chiqishlarga o'quvchilarimiz, mana 7 ta o'quvchimiz bordida, kerak bo'lsa uxlamasdan tayyorladik.
мана натижасида мен қуанып айтаман, Қырғызстанымызны байрағыны 5-ші орында көтерілсе хан біз үшін жан қатты нәрсе болды. Ал қайта келекенімізде ішанасыңмы? Грузияның вакилләре, Польша, Италияның балалары оқушыларына хәйләшәтеп көзләргә яш алды. Бу ниманы билдер? Авалан бар, дәүләтебезгә, Кыргызстанбызга булган мехр оқыбат булды. Яна шу ниманы файдаланып, мен авалан бар шәһәребезне мэры Айтмамат Тентбашевичке айтып, катта рәхмәт диймен. Сабабы, беләсез, бер читкә чыгыш өчен мәбләг кирәк булады. Айтмамат Тентбашев, шу шәһәребез балаларыбыз барсын, шу Кыргызстанбызга байрагы чит илдә елпрасын, Кыргызстанбызны бер юзе, ер юзе күрсәтсен дигән үмітіна қойуды, мен айтаман шо үмітімізді ақыладық. 300 мін яқын пұл беруді, оқушыларымыз 5-ші орында алып келіп, арқада Италия дәулетінің, Польша дәулетінің қалдырып қойдық. Бұны үші мен үші, ой яқшы көріш бас керек. Бірінші, кенші, үшінші, төртінші орындары қайсыманда кәттің? Бірінші, нұманы Россия дәулеті. Шынасы ма, 15 жылдан бері болу екен, нәрсе екен. Фестивальда. Біз енді 2 мартта екен. 2 мартта 13 жыл бұрын екен, бұл дәулетіміз ақыр елдер қатарды болып қойын екен. Біз мына 2 барышымыз. 15 жыл давамында бары атып, шу қайсы упражнение болады, қайсы сарына болады, сұл қылыч бар екен. Шүнге тәйіргер екен. Шүнге үшін Россия бірінші алды, Беларуси дәулеті алды. Оның кейін Литва білен Қазақстан алып, кейін екен біз дәулетіміз алды. Қойын арқамызда Грузия дейміз ме, Молдавия дейміз ме, Украина дейміз ме, Польша, Италияда қалып кетті. Менімше, егер біз оқушыларымыз тәлінәсі керек болса, бірінші орында алыш, біздің Қырғызстанда оқушылар үшін қиын емес екен. Мүшәрәп. Құда қаласа алышады. Рахмат. Бұл нәрсадан сіздерді тәбірлейміз. Рахмат. Омад іле берсін. Кейінде сіздерді ең омад күліп оқып, бірінші орында ғам. Асып олар екен. Рахмат. Асып олар екен. Үміттіміз. Келін ең мәктәп жақ айтамыз. Дәрсіліклер білен тәмінләш мәселесі неме яңгілік? Яңгі оқу предметлері? Яңгі оқу предметлері бойынша авалан бар. Біз предметті, яки китаплар тәмінләш авалан бар. Біздің министерствамыз, яңи бұлар шығыланады. Дәулеттен алақыда пұл ажылатылып, мәктәпларымызды китаплар тәмінләнады. Мен өткен елі 78% түсті, бір құда қаласы 85% етедеген үміттіміз ата-аналарды көмеге арқады. Оқытушылардың мәлекесіні ашырыш, яңгі үсілілерден файданланыштан неме яңгілейлер болады? Мәселі, сіз өші үсілхана рәхбәрі сұфаты? Енді қар елі біздің өзімізді іш бұламызды асасыда оқытушыларымызды мәлекесіні ашырыш үшін мәлеке институтлар юбарамыз. Оқытушыларымыз шығады өзінің мәселі сұфатыны бір қайтадан үкарылатып, қайтып келішеді. Өткен елі айтерік, біздің мәселі бойынша 340-та оқытушымыз оқып кейін болса, ұндан ташқары түрлі қыл семинар, оқушылар арқылы менден ашы оқытушымыз өзіні білім дәрежесіне ашырып келішті. Бұл қам бұл біз көңіл бұрамыз. Сәбәпі, мен бойы айтып өттім, оқушыларымыздың білім алыш қабілетті көпір ашы оқытушыларымыздың дәрс өтіріш үсілдерге бағлы болады. Шүнге көңіл бұрылады. Айтайлық, мәне 10 ел, 15 ел әбәл, ге оқушы ва оқытушы ортасының мұнасыбат мәне, қазірге оқытушы ва оқушы ортасының мұнасыбат түптен өзгәрі кеткен де ойлаймын де. Шүні, яна біз, сіз білен, біз пайеттегі құрматы, ехтірам, өші мұнасыбатларды, яна тікіләш үшін кімлер неміш қылыш керек? Жүді әм бір орылы савал. Әвалан бар, шү алдыңге оқыған, сіз білен, біз оқыған қалдығы оқытушыға болған мұнасыбатты, менімше, айладегі тәрбие көп нәрсе бағлы болған. Ата-аналары көп бағлы нәрсе болған. Менімше, қазірге әм оқытушыларымызды құрмат сазаларын ашырыш, көпірек ата-ананың мұнасыбатты болып. Айлада әм ата-ана әм шы оқытушыға әрі нұсбаттан бір үлік сөздәді айтса, оқытушыда әм, мен ойлаймын, оқытушыға нұсбаттан яна да мекін мұхабат ашады деп ойлаймын. Демек, жамаат ата-ана көпірек көңіл болыш керек. Ва әлбәтті дәулетіміз әм. Яқшы. Енді, мәселен, көпірек қышлағаларды яшаған ата-аналар фарзантларыны шәһәр мәктәпләргә алып беріш көбейіп кетті де. Сіз
ham qishloq maktablarda yetakchi sifatida ishladingiz, shahar maktablarida rahbar sifatida ishladingiz va maktablarning ustida mana bir nazorat ishida ishlayapsizda. Qishloq maktablari bilan shahar maktablaridagi bilim berish saviyasi rostdan ham ayrima bormi, farq bormi ota-onalar tushungandek? Endi avvalambor bilim berish saviyasida men o'ylayman farq yo'q. Sababi shaharda ham, qishloqda ham xuddi o'sha maktab, o'sha parta, o'sha stol, o'sha kompyuter bo'lishi mumkin. Lekin shaharda ko'proq rivojlangan bo'lishi mumkin, texnik tarafdan. Lekin o'qituvchilarimiz saviyasi hali o'zgargani yo'q. Bu bir. Ikkinchidan, sizning savolingizga yarasha, hozirgi davrda o'quvchilarimiz shaharga kelishligini savolga javob berish mumkin. Bu qachon boshlanadi? Qachon yana menimcha test. Bilasiz, testdan shahar yoki qishloq maktablaridan olgan o'quvchilarimizni qandaydir imkoniyatlar bergan bo'lsa, hozirda shaharda ko'proq bilasiz testdan yuqori ball olish uchun atayin bir repetitorlar qabul qilib, shahrimizda ko'proq o'qituvchilar qobiliyati bo'lgan uchun shularga berish niyatida ko'p ota-onalar shaharga kelayotgan deb bejirmasdan. Shular deb o'ylayman. Oldingi davrda mana shahardan ko'proq qishloqqa borib 9-11 bitib olsa, ularga imkoniyat bor edi, ularga alohida bir qo'shimcha ball bo'lib qoladi. Shunaqa bo'lib turardi. Yaxshi. Mana o'z shahridagi barcha maktablarning boshlang'ich sinf o'qituvchilari va yosh o'qituvchilarga Nazarbayev universitetining professori Dushan Shamatov bir o'z tajriba yurib yaqinda boshlang'ich sinf o'qituvchilarining va o'quv bilimini yaxshilashdagi yangi usullar degan mavzuda seminar trening o'tkazdi. Buni bizning o'qituvchilar va o'quvchilar uchun qanday foydali tomonlari bor? Endi avvalambor shu Nazarbayev atidagi professor Dushan Aliyevich Shamatovni shahrimizga kelib, shu boshlang'ich sinf o'qituvchilari bilan uchrashib, yuzma-yuz uchrashib, qisqagina o'zining hayot haqida ta'kidlab o'tishi va darsning uslublari to'xtalishi biz o'qituvchilar uchun, ayniqsa yosh o'qituvchilar uchun, shu boshlang'ichlar uchun bir katta yutuq bo'ldi deb o'ylayman. Sababi bizning o'zimiz mana o'zgalik yigitimiz Amerikada va Kanadada o'qib kelib, Qozog'istonda professor bo'lishi bizning o'qituvchilarimizni o'quvchilarda mana bizning shunday o'quvchilarimiz borki, hattoki Kanadani, Amerikani lol qoldirib, mana hozir hattoki Qozog'istonda professor bo'lib ishlayapti degan bir oddiygina misol uchun bir qo'shimcha bo'ldi. Bu bir. Ikkinchidan Dushan Aliyevich o'zi to'xtalib o'tdi ko'proq shu dars o'tish uslublariga. Dars o'tish uslublarini mana bizning o'qituvchilarimiz orasida juda ham kuchli o'qituvchilarimiz ko'p. Lekin shu darajada kimdir qalbida mana uslub to'g'rimi, noto'g'rimi degan savolga Dushan Aliyevichning so'zlaridan keyin javob oldi deb o'ylayman. Bu biz uchun juda ham yutuq deb o'ylayman. Juda yaxshi bo'ldi. Yaxshi. Abdurashid aka, ishtirokingiz uchun rahmat. Bizga ajratilgan vaqt afsuski nihoyasiga yetib bormoqda. Keling, fursatdan foydalanib, bizni tomosha qilayotgan barcha tomoshabinlarga, muxlislarga, ota-onalarga, hamkasblaringizga o'zingiz bir tilaklaringiz bo'lsa, aytadigan so'zlaringiz bo'lsa, sizga imkon beramiz. Marhamat, erkin mikrofon sizga. Endi tilagimiz biz mana bilimlarga o'xshagan uchun faqatgina tilagimiz shu. Ota-ona farzandiga ko'ngil bo'lishi kerak. Yaxshi hosilni yeyish uchun uni parvarish qilish kerak. Mana o'qituvchilarimiz bobon sifatida shu hosilga suv qo'yuvchi bo'ladi-da. Men doim ta'kidlab kelaman. Hosilni shirin bo'yandan keyin mevasini o'qituvchi yemaydi. Mevasini ota-ona yeydi. Qanchalik mazza bo'lib yesa, bu avvalambor shu ota-ona uchun. Shuning uchun shu ota-onalarimiz ko'proq o'qituvchilarga ko'ngil bo'lib yordam bersa, albatta o'quvchilarimizdan bilimdon, aqlli farzandlar yetib chiqadi. Shuning uchun ota-onalarimizga tilagim ko'proq o'quvchilarni, farzandlarini bilimiga qarab maktabga o'qituvchilarga yordam berish kerak. Biz o'qituvchilar albatta qo'limizdan kelgancha farzandlarimizni bilimdon, aqlli tarbiyalab, voyaga o'quvchilarimiz qatori Qirg'izistonimizni bayrog'ini kerak bo'lsa tashqi dunyoda ham ko'tarishga harakat qilamiz.
Рахмат катта, сизга ҳам сизга омад тилаймиз. Иштирокингиз учун яна бир бора ташаккур. Қадрли мухлислар, бугун биз янги ўқув йилига бўлган тайёргарлик ҳақида ушбу мавзуда суҳбатлашдик ва студиямиз меҳмонини яна бир карра эслатиб ўтай. Ўш шаҳар билим бериш бошқармасининг усулхона бошчиси Абдурашид ака Мирзаев студиямизда меҳмон бўлдилар. Қадрли мухлислар, сизлар билан яна эфир орқали учрашганча хайр деб қоламиз. Омон бўлинг.